51 hududdagi dahshatli tajriba. 2003-yilning 14-iyul sanasida AQSh hukumatı ko'pchilikni dahshatga solib kelayotgan hudud haqidagi bor haqiqatni e'lon qildi. Aynan 51 hudud haqida. Bugun sizlar e'tiboringizga dahshatli tajribalar haqida ko'rsatamiz. Birinchi navbatda 51 hududda o'tkazilgan Abigail nomli tajriba haqida ko'rsatamiz. Bu voqea 1943-yilda sodir bo'lgan. O'sha paytlar 51 hudud Indiana Spring havo yo'llari qo'shimcha aeroporti hisoblanardi. Bu yerda havo qatnovlaridan tashqari yana boshqa narsalar ham o'tkazilishi haqida mishmishlar juda ko'p edi. O'sha yillardagi ommaviy axborotlar vositalari 51 hududni ichkarisidan suratga olish payida bo'lishardi. Lekin bu hududni yuzlab harbiylar himoya qilib turishardi. Shunda jurnalistlar ayyorona yo'l tutib, hududni uzoqdan kuzatishni boshladilar. Hudud atrofidagi devorlar yonida ishchilar turardi. Keyin bu ishchilarni uylarini ham topishadi. Ular katta pul evaziga bu hududda bo'lgan voqealarni bir qismini bilib olishadi. Bu Abigail Wester ismli qiz haqida hikoya edi. U 51 hududdagi eng hurmatli bir olim, mayor Albert Westerning qizi edi. Ikkinchi jahon urushida Gitlerga muvaffaqiyatlar olib kelgan narsa bu uni tinimsiz tajribalar o'tkazganida deb bilishardi. Kenakakini ishlatgansiz? 3 ta ishlar. Soqolingizni ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarimizga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Shu sababli ham amerikaliklar mutlaq yangicha ko'rinishdagi inson yaratish kerak degan fikrda bo'lganlar. Xuddi kinolardagi qahramonlar singari ideal inson yaratish payida bo'lganlar. Lekin o'z tanasini tajriba quyonchasiga aylantirishni har kim ham xohlayvermaydi. Albert Wester o'z qizi ustida tajriba o'tkazishni taklif qiladi. O'sha paytlari Abigail talaba edi. Otasining ishlariga juda qiziqardi. Ota va qiz tajribalarini muvaffaqiyatli yakunlanishiga chin yurakdan ishonardilar. Ularni radiatsiya nuri ham to'xtatib qololmaydi. Tajribaga uzoq tayyorgarlik ko'rib o'tirishmadi. Doktor Wester o'sha zahoti ishga kirishadi. Oradan biroz vaqt o'tgach doktorga tajribani to'xtatish kerakligini aytishadi. Nimagaki Abigailning yuzi juda o'zgarib, dahshatli holga kelib qolgandi. Tishlari umuman boshqacha bo'lib ketgan, terisi ham o'z rangini yo'qotgandi. Yuzlariga ajinlar tushib, sochlari ham oqarib to'kila boshlagandi. Albert hammasini tugadi. Tajribadan umid yo'q. Bu o'z qizing desalar ham Albertni to'xtata olishmadi. Albert esa nima bo'lganda ham tajribani yakunlash kerak, yo'qsa Abigail halok bo'ladi degandi. Abigailni o'zi ham otasini hisob-kitoblarga ishonardi va tajribani davom ettirishni so'radi. Ular tajribani oxirigacha yetkazadi. Abigail omon qoladi deb o'ylashardi. Olimlar boshliqlarini proyektni yopmasliklariga ko'ndiradi. Albert uzoq yillar mobaynida o'z qizi ustida tajribalar olib borardi. Ma'lumotlarga ko'ra, tajriba o'tkazilayotgan xonaga doimiy tarzda ko'plab taomlar olib kirib turishgan. Nimagaki, ilgari nozikkina bo'lgan qizcha endi tanib bo'lmas darajada o'zgarib, oddiy odamlardan ko'ra ancha ko'proq taom iste'mol qilardi. Albert o'sha xonaga kirib, Abigailga savollar berardi. Abigail esa baqira olardi, yig'la olardi xolos. Keyinchalik qiz butunlay aqldan ozadi. Uni tanasi tanib bo'lmas darajada o'zgarib ketgandi. Bo'yi 3 metrga yetgandi. Suyaklari uzayib, odamga umuman o'xshamay qolgandi. U tashqi ko'rinishidan yovvoyi hayvonga o'xshab qolgandi. Hamma olimlar eksperiment salbiy yakun topdi desalar ham, Albert ortga qaytgisi kelmasdi. Tajribalarini davom ettiraverardi. AQSh armiyasi esa uzoq yillar mobaynida pullarni havoga sovurgisi kela olmasdi. Tajribaga pul ajratishni to'xtatishadi. Abigail proyektni boshlanganidan keyin to'y yil o'tgach, Albert o'z joniga qasd qiladi. U o'limidan oldin xat qoldirib, u xatda qizini o'ldirmasliklarini iltimos qiladi. Harbiylar esa Abigailga rahmlari keladi va tirik qoldirishadi. Lekin pul kam bo'lgani sabab unga kamroq ovqat berishardi. Qo'riqchilarning sonini ham kamaytirishganda Abigail yotgan xonadan dahshatli tovushlar eshitilardi. Keyinchalik u ikki qo'riqchini o'ldirib qochib ketadi. Aytishlaricha unga o'q ham hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. U issiz yo'qoladi. Boshqa qurbonlar bo'lmasligi uchun u qochgan hududni dunyodagi eng qattiq metallar bilan o'rash buyuriladi.
Abigail tajribasi yakunlanganiga 70 yildan oshdi. Lekin ayrim harbiylar hali kecha 51-chi hududni g'arbiy qismida Abigailni hayqirishini eshitishar ekan. Olimlar bu monstrni o'ldirib bo'lmasligini yaxshi bilishadi. Shuning uchun ham uni o'sha o'ralgan joy ichida saqlash maqsadga muvofiq deyishadi. Nima bo'lsa ham doktor Albert o'ylaganidek baquvvat inson yaratadi. Lekin bu inson aqlsiz maxluqqa o'xshab qoladi. Bundan ham dahshatliroq hikoyani 51-chi hududdan ishdan haydalgan inson so'zlab bergandi. Tajriba uchun bizga 10 o'g'il bola va 1 qiz bola kerak bo'lganda. Bolalarni ko'chadan tushganda, bolalar uydan olish ham taqiqlanganda, nimagaki proyekt juda maxfiy edi. Qizning miyasiga Yer sayyorasida uchramaydigan modda yuborilganda, bu modda sera bilan oziqlanadigan mikrobga o'xshardi. Sero moddani esa qizni umurtqa miyasiga joylashadi. Mikrob seroga yetib borishki maqsadida katta tezlikda o'sadi va yetib boradi. Bu mikrob o'sayotganida qizchani aqli ham juda rivojlanib ketadi. Bolalarni bir xonaga olib kirib ko'zlarini bog'lashadi. Keyin esa qizni ham ko'zlarini bog'lab o'sha xonaga olib kiradi. Qizcha bolalarni nima haqida o'ylashayotganini aniq aytib monitorga ham chiqarib beradi. Qizchani qonidagi leukotsidlar 2 marta kamaygandi. Trombitsidlar miqdori esa ko'payib ketgandi. Keyin bolalarga nima bo'lganini bilmayman. Mendan bu voqeani sir saqlashimni aytib imzo ham chektirib oladilar. Ularning aytishicha men bu ishga to'g'ri kelmas ekanman. Juda ham hissiyotlarga beriluvchan ekanman. Meni boshqa tajribalarga chaqirishmadi. Keyinchalik esa meni ishdan haydashadi va mana shu aql zaiflar kasalxonasiga olib kelib tashlashadi. Bu gapni birontasiga aytsam ishonishmadi. Men bu yerda 2 yildan beri yashayapman. Siz ham men ham juda yaxshi sezib turibmiz. Meni gaplarimga ishonish qiyin, lekin ishoning, hamma aytgan gaplarim haqiqat. Navbatdagi voqea esa qo'lga olingan hamda 51-chi hududga olib kelingan o'zga sayyoraliklar bilan bog'liq bo'ladi. Ishchilardan biri noqonuniy yo'l bilan o'zga sayyoraliklarni so'roq savol qilish jarayoni yozilgan tasvirlarni qo'lga kiritadi. Kinotasma haqidagi ilk ma'lumotlar 1997-yilning 13-mart kuni paydo bo'ladi. Bu tasmalar haqida radio shouda so'z boradi. Bu shouda noma'lum uchar jismlar bo'yicha malakali olim Shon Deviv Mortondan ham intervyu olishadi. U tasmalar yangi, 1996-yilda yozilgan deydi. Uni sherigi Bob Dylan esa tasmani haqiqiyligini tekshirish kerakligini aytadi. Tasmani qo'lga kiritgan Viktor esa bu tasvirlarni tezroq televideniyada ko'rsatishlarini xohlardi. Nimagaki tasmani u o'g'irlaganini bilsa, uni yo'q qilishardi. Bu esa tasvirlar uydirma emasligini yana bir bor isbot bo'lishi edi. Viktor ko'plab telekompaniyalar bilan muzokaralar olib boradi. Ular videoni haqiqiyligiga ishonmasdan televizorda ko'rsatishdan bosh tortadilar. Lekin Viktor mustaqil bir kompaniya Rocket Home Pictures Production bilan kelishishni ilojini topadi. Keyin esa telekanal xodimlari Mortondan filmga izoh berishni so'raydi. Morton esa tasvirlarni shunday izohlaydi. E'tibor bering. Tasvirga olish jarayoni qalin oyna ortida bo'lgan. Ovozlar yo'qligiga ham e'tibor bering. Suhbat yashil nur bilan yoritilgan qorong'i xonada bo'lgan. Tasvirda 2 kishini ham ko'rish mumkin. Ulardan biri harbiy, ikkinchisi esa oddiy kiyimda edi. Ular kameraga orqa qilib turishardi. Stol chekkasida esa mikrofon bor edi. Yana ularni qo'lda shifokorlar asboblarini ham ko'rish mumkin. Oldinda esa ko'zlari katta, kichikroq bir jonzot turardi. Bu jonzotning kallasi katta, terisi jigarrang edi. Bundan tashqari Morton bu jonzotni o'zini noqulay his qilayotganini ham aytadi. Nimagaki u tinmay qimirlab turardi. Uni terisi jigarrang, boshi esa ko'kargan edi. Xuddi boshiga qattiq zarba berilgandek ko'rinardi. Tasvir oxiriga kelib u tinmay qaltirardi. Og'zi ham tinmay ochilib yopilardi. Keyinchalik esa og'zidan ko'pik kelib ketadi. Keyin esa uni yoniga shifokorlar keladi va tasvir tugaydi. Bu videoni hamma har xil izohlardi. Kimdir ishonardi, kimlardir ishonmasdi. Video ostida esa Dini 2704 yozuvi bor edi. Bizningcha bu kodlangan sana edi. Dini esa Dengiz ayoqchilik vazirligi nomini qisqartirmasi edi. Aynan o'sha vazirlik 51-chi hudud daxlsizligiga javobgar edilar. Tasvirlarni haqiqiy ekanini Viktor tasdiqlash mumkin edi. Lekin u o'zi haqida kam gapirar edi. U o'zini joniga shikast yetkazmasligidan qo'rqardi.
Telekanal prodyuseri Viktor qanday qilib tasvirlarni qo'lga kiritganini bilardi. U tasvirlardan nusxa ko'chirib olgandi. O'sha paytlari kassetalardagi tasvirlarni raqamli tasvirlarga aylantirishni ishlari olib borilayotgandi. Keyin esa ular o'zlarini fosh qilmasliklari uchun ovozlarini o'chirib tashlashgandi. Ana shunaqa gaplar do'stlar. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.